Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh Ukrainani Rossiyaga yon berishga majburlashi kerak. AQSh prezidentligiga Respublikachilar partiyasidan nomzod Vivek Ramasvasi AQSh Ukrainani Rossiyaga jiddiy yon bosishga majburlash kerakligini aytib o'tdi. Uning fikricha Qo'shma Shtatlarga asosiy tahdid Xitoy bo'lib, unga qarshi turish uchun Amerika hukumatı Ukraina mojarosini tezda tugatishi kerak. Menimcha biz Ukraina urushini tinch yo'l bilan tugatishimiz kerak. Bu esa Rossiyaga katta imtiyozlar beradi. Shu jumladan Koreya urushi uslubidagi sulh shartnomasida hozirgi nazorat chizig'ini muzlatib qo'yadi. Ukraina Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener undan tashqari muskulmaslar 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz Metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavod 32, 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Na buni xohlamaydi. Ukrainaning NATO'ga kirishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha doimiy majburiyat olish kerak bo'ladi. Lekin buning evaziga Rossiya o'z shartnomasini va Xitoy bilan qo'shma harbiy kelishuvni tark etishi shart degan Ramasvasi. Ramasvasi aytishicha, agar bu AQShning Xitoyga qarshi turishi uchun Yevropadagi qo'llarini bo'shatsa, Washington Ukrainani NATOga qabul qilmaslik majburiyatini olishi kerak. Xitoy Tayvanga kirish maqsadida harakat qilmoqda. Biz vaqtning o'zida ikkita yadroviy qudratli davlat bilan to'qnashuvda bo'lishimiz Qo'shma Shtatlar manfaatiga to'g'ri kelmaydi, deya ta'kidladi siyosatchi. Aytish joizki, Ramasvasi AQShning Ukrainaga ko'rsatayotgan yordamini avval ham qoralagan edi. U Kiyevga ajratilayotgan pulning bir qismi mamlakatdagi giyohvandlik muammosini hal qilish mumkinligini aytib o'tgan.